demak tarmoqchilarga qoyil qolish kerak bir kuni bir ayol tish pastasini sotish uchun barmoqni og'zimga tiqib ko'rmoqchi bo'ldi bilasizmi u nima qilgandi u meni oldimga kelib bilasanmi davlatov bu pastaning mazasi sovet davrini eslatadi men unga nima mazasi sovet davrini eslatadi tatib ko'rasizmi qarab tursam pastani ochib barmoqiga ozgina chiqarib tatib ko'ring deydi-ya. men uni qo'lini ushlab qolib bo'ldi sotib olaman barmog'ingni og'zimga tiqmasang bas dedim tushunyapsizmi shuning uchun bu yuqori darajadagi servisni talab qiluvchi biznes xohlasang xohlamasang shunday bu biznesni talabi agar sen ularning 50 elliktalab savollariga javob bersang ular sotib olishmasa buning qo'rqinchli joyi yo'q Hech qisi yo'q xafa bo'lma bir soat vaqtimni olib kontraktga imzo qo'ymadi dema xafa bo'lma chunki biznesni o'zi shunaqa nega negaki sen biznesing haqida gapirayotganingda sen pul ishlab bo'lding qanday qilib mana misol uchun men unga gapirib beryapman demak pul ishlab bo'ldim mijoz sotib olsa ham olmasa ham pul ishlab bo'ldim nega negaki hech bo'lmasa bitta odam mahsulotim haqida to'g'ri ma'lumotga ega bir kishida bo'lsa ham aniq ma'lumotlar bor mana misol uchun men unga o'z mahsulotim va biznesim haqida to'liq ma'lumotni berib bo'ldim u uyiga boradi balkim bugun emas bir haftadan keyin uning qaysidir qarindoshi voy oyog'im og'riyapti desa u meni eslaydi u senga kelib esingizdami menga bir mahsulotni aytgan edingiz ana shundan kerak bo'lib qoldi ha sen a, ol olaver deysan bir ikki haftadan keyin uning xolasi sog'ayib ketgandan keyin u menga qarab hey yordam beryapti deydi keyinchalik qo'shnisiga ham aytib beradi mahsulotdan shifo topgan xolasi ham o'z navbatida kimgadir yana aytib beradi va kun kelib u mendan yana mahsulot sotib olmoqchi bo'lganida men unga aytaman menga qara shu paytgacha menga 10 tadan oshiq odam jo'natding kel undan ko'ra bizga qo'shil desang u o'ylanib qoladi demak bu biznesda gapirish foydalidir bu ishda işte rosa gapirish kerak mijozlar olish olmasligidan qat'iy nazar o'ng qo'lingizni ko'tarib ortimdan qaytaring mening biznesim tarmoqli marketingda ro'yxatdan o'tishim bilan boshlanmaydi mening biznesim men gapirgan mahalda boshlanadi <laughs> balki bu biznesga uch yil avval qo'shilgansiz agar gapirmasangiz buning foydasi yo'q ularni yozing yozing mening tarmoqli marketingdagi biznesim men yozilgan kundan emas gapirgan kunimdan boshlanadi